Boylar, Robert, buni hech kimga aytma deyishadimi? Ha, odamlarga bilganingizni aytib bermang. Ular kambag'alligicha qolaversin deyishadi. Men sizga pul to'layotgan paytda siz ishchi kabi o'ylaysiz. Maosh olgan paytingiz miyangiz o'ylashni to'xtatadi. Bu tuzoq. Tadbirkorlar maoshsiz ishlaydi. Muvaffaqiyatga erishmoqchi ekansiz, unga qanday yetishish haqida o'ylaysiz. Maktab tizimi sizga qanday qilib ishchi, shifokor yoki huquqshunos o'z sohangizning mutaxassisi bo'lishni o'rgatish uchun mo'ljallangan. Lekin sizga pulni oqilona boshqarishni o'rgatmaydi. Kambag'al odamlar doimo bo'ladi, chunki u shu yerdan boshlanadi. Ularning o'z so'zlaridan so'zlar haqiqatga aylanadi. Ular men bunga qodir emasman yoki men qila olmayman deysa, taslim bo'lishadi. Ular aytgan narsa albatta sodir bo'ladi. Kambag'al otam dedi: "Meni kim deb o'ylayapsan? Pulni chop etadi deb o'ylaysanmi? Men bunga qodir emasman." Boy otam esa u shuning uchun kambag'al ekanligini aytdi. Kambag'allar qo'limdan kelmaydi, qo'limdan kelmaydi, bunga vaqtim yo'q deb o'zlaridan qochishadi. Bu oxiri ko'rinmas doira. Buni qila olmayman, juda charchadim yoki sport zaliga bora olmayman deyish juda oson. Borishingiz mumkin bo'lgan lahzada siz yo'q, men qila olmayman deysiz. Haqiqat shundaki, siz sport zaliga borish uchun juda dangasasiz. Boy otangiz men bunga qodir emasman deyish o'rniga nima derdi? Bunga qanday qilib erishishim mumkin derdi. Buni qanday qila olaman degan savol fikringizni tiniqlashtiradi. Rad qilish to'xtatadi. Shuning uchun men bunga qodir emasman desangiz, xayolingiz bo'shab qoladi. Siz aytayotgan holatingizga tushasiz. Hozir uyda o'tirgan, moliyaviy qiyinchiliklarni boshdan kechirayotgan, pul haqida qayg'urayotgan yoki biror narsadan norozi bo'lgan odamlar, balki ular juda ko'p pul topishar, lekin aslida ular ishlaridan mamnun emas. Ularni shunga o'rgatgan bo'lsalar kerak. Sizga hech qachon boy bo'lmaysiz deyishadi. Yoki boylik yomon deyishadi. Qashshoqlik yuqumli. Buni oilangizda o'rgatishadi. Shunday qilib, o'rta sinf paydo bo'ladi. Fikringizni o'zgartirmaguningizgacha pul sizga to'g'ri yordam bermaydi. Biz ko'p pul topadigan odamlar bilan nima sodir bo'lishini ko'ramiz. Ular bir xil muammolarga duch kelishadi. Chunki ular kambag'al odamlar kabi fikr yuritadilar. Agar sizning fikringiz kambag'allarnikidek bo'lsa, doimo kambag'al bo'lib qolaverasiz. Pul juda tez tugaydi. Masalan, ko'pgina professional sportchilarni olaylik. Ular millionlab dollar ishlab topishadi va ularning 65% 5 yil ichida bankrot bo'ladi. Buning sababi ular kambag'al oilalardan chiqqan. Afsuski, bu genetik jihatdan uzatiladi. Bu dahshatli narsa. Agar siz o'rganishni xohlamasangiz, men sizga yordam bera olmayman. Men ham hayotimda ko'p omadsizliklarga uchraganman. Men moliyaviy inqirozga duch keldim. Sheriklarim menga bir necha marta pand berishdi. Lekin oxir-oqibat hammasi yaxshi va men moliyaviy jihatdan o'sdim. Menda fikrlash boshqacha. Xato qilishdan qo'rqadigan odamlar hech qachon o'smaydi. Ular dunyo haqida noto'g'ri tasavvurlarga ega. Idrok ham yaxshi, ham yomon. Bu ham to'g'ri, ham noto'g'ri qarorlar. Bu ko'tarilish va pasayishlardir. Ko'pchilik faqat to'g'ri amal yoki qaror qabul qilishni xohlaydi. Ular xato qilishni xohlamaydilar. Ular doimo biror narsaga ishonch hosil qilishni xohlashadi. Kambag'al odamlarning shundayligicha qolishiga sabab ular xato qilmaganliklarida. Ular juda ehtiyotkorlik bilan yashaydilar. Ular xato qilmaslikka harakat qilishadi, chunki maktabda ularga shunday o'rgatishgan. Demak, ular hech narsani o'rganmaydilar. Aslida maktab tizimimiz buzilgan. Bizda ta'lim sifati yaxshi emas. Bir oddiy yigit o'ylaydi. Men axir a'lochiman, bu men uchun oson bo'ladi. Lekin u voyaga yetganida hayot shunchaki uni yiqitadi va u hayot adolatsiz deb aytadi. Lekin bilingki, u hayotga tayyor emas edi. Unga noto'g'ri ta'lim berishgan. Ko'pchilik pul men uchun unchalik muhim emas deydi. Agar pul siz uchun muhim bo'lmasa, siz pul uchun ham muhim bo'lmaysiz. Aytmoqchimanki, siz pulga ahamiyat bermasangiz, siz pulni qiziqtirmaysiz. Odamlar hech qachon boy bo'lmayman deysa, shunday bo'ladi. Sizning gaplaringiz haqiqatga aylanadi. Mening eng sevimli iboralarimdan yana biri, barcha boylar ochko'z bo'ladi. Bu gapni faqat o'zlari ochko'z bo'lgan kambag'allar aytadi. Agar o'ylab ko'rsangiz, boy bo'lish uchun nimadir yaratishingiz, odamlarga nimadir berishingiz kerak. Misol uchun, men o'z brendimni yaratdim. Ko'chmas mulk sotib oldim, odamlarga uy berdim, ish bilan ta'minladim. Shuning uchun men boyman. Ochko'z odamlar esa hech narsa yaratmaydilar va hech narsa bermaydilar. Einsteinning aytishicha,
tasavvur bilimdan kuchliroqdir. Siz bilimda cheklangansiz, tasavvurda emas. Ammo bilim sizning tasavvuringizni oshiradi. Ko'pchilikka yetishmayotgan narsa moliyaviy savodxonlikdir. Gap xarajatlar va daromadlar, kreditlar va investitsiyalar, jamg'armalar hisobi kabi masalalar haqida. Bularni hamma bilishi kerak. Maktabda buni bizga o'rgatishmaydi. Aksariyat maktab o'qituvchilari o'z sohalarida professional emas. Ular o'zlari amal qilmaydigan fanlarni o'rgatishadi. Men bularni soxta o'qituvchilar deb aytaman. Soxta o'qituvchi bu faqat shu ishga muhtoj bo'lgan kishi. U sizga istalgan narsani o'rgatishi mumkin. Agar ular buni amalga oshirish uchun ko'proq maosh olsalar, sizga oyoq kiyimingizni qanday tozalashni ham o'rgatishlari mumkin. Ular aslida nimani o'rgatishayotganini bilishmaydi. Men odamlarga beradigan muhim maslahatlardan biri shuki, siz soxtalari o'rniga haqiqiy o'qituvchini topishingiz kerak. Soxta o'qituvchi o'zi bunga amal qilmaydi, lekin o'rgatadi. Haqiqiy o'qituvchi esa o'rgatayotgan narsasiga o'zi ham amal qiladi. Bizning maktab tizimimiz bizni zaiflashtiradi. O'qituvchilar o'z tamoyillariga zid bo'lgan narsalarni muhokama qilishni xohlamaydilar. Maktab nuqtai nazarini saqlab qolish uchun hamma narsaga tayyor. Odamlar menga nega kambag'allarga pul bermaysiz deyishadi. Bu o'sha odamlarni yanada kambag'al odamga aylantirishini tushuna olmaydilar. Kimgadir baliq bering va bir soatdan keyin u yana och qoladi. Ha, xuddi shunday. Kimgadir baliq bering, keyin u yana ko'proq baliq olishni xohlab qoladi. Yaxshisi ularga baliq tutishni o'rgatgan afzal. Biz o'z odatlarimiz asiriga aylanamiz. Bu odatlardan xalos bo'lmagunimizcha biz o'zgarmaymiz. Bu maktablarda o'qitilmaydi. Bizning maktablarimiz deyarli teskarisini o'rgatadi. Men har doim yoshlarga aytaman, sevimli mavzuingizni toping, o'z o'yiningizni o'ynang. Mening birinchi raqamli biznesim moliyaviy ta'lim, ikkinchi raqamlisi ko'chmas mulk. Bu mening o'yinim. Ko'p odamlar ishtirokchi bo'lish o'rniga tomoshabin bo'lishni afzal ko'radi. Boy bo'lishning ajoyib usullaridan biri bu haqiqiy hayotda monopoliya o'ynashdir. Kompyuter o'yinlarida sovuqqon bo'lishni to'xtating. Haqiqiy hayotda sovuqqon bo'ling. Hayot deb atalmish o'yinda. Robert, agar men sizga sehrli telefon bersam, siz 20 yoshli Robert Kiyosakiga qo'ng'iroq qilishingiz va bu yigitga maslahat berishingiz mumkin desam, nima degan bo'lar edingiz? Davom et degan bo'lardim. O'zing qilayotgan ish bilan shug'ullanaver derdim. Faqat to'liq hayot kechir. Men xuddi shunday qilganman. Mening qilgan ko'p ishlarimda mantiq yo'q. Maoshi yiliga 120 ming dollar bo'lgan ishimni tark etishimni tasavvur qilarmidim? Yoki oyiga 200 dollar evaziga Vietnamda jang qilaman va deyarli o'lishimga bir baxya qoladi deb o'ylaganmanmi? Mantiqan yo'q. Lekin bu men qabul qilgan eng yaxshi qarorlar edi. Menimcha, ko'p odamlar hayotda ota-onalari va do'stlari fikrlariga qarab qaror qabul qilishadi. Ular doimo muvaffaqiyatsiz bo'lishdan qo'rqishadi. Ammo muvaffaqiyatsizliklarimiz orqasidan muvaffaqiyatga erishamiz. Agar siz Thomas Edison hayotiga qarasangiz, u muvaffaqiyatga erishib, chiroqni ixtiro qilgunga qadar minglab omadsizlikka uchragan. Maktablarimizda esa xatosi uchun urushishadi. Shu bois qashshoqlik ko'p. Ular xatoga yo'l qo'yishlaridan va muvaffaqiyatsizlikka uchrashlaridan qo'rqishadi. Bu Robert Kiyosakining fikrlari edi. Ekspert Media kanaliga obuna bo'ling. Like bosishni unutmang. Izohlarda sizni yana nimalar qiziqtirishini yozing. Qaysi mavzularda video tayyorlasak, sizga yanada foydali bo'lardi. Fikr va istaklaringiz biz uchun qiziq.